Ülkemizden Amerika mavzusu hürmetli vatandaşım. Amerika Qo'shma Shtatlari bir hafta ichida 3 qatim Beijingga zarba berdi. Amerika-Jungo o'rtasidagi shirin ayla shu hamon to'xtab qoldi. Mavzuda xabar 6-oyning 30-kuni David orbitida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Bir mezgil o'tgandan keyin Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump oxiri Tayvanga qurol-yarog' sotib berishni belgiladi. Bu harakat Amerika-Jungo munosabatiga intayin zo'r zarba elib keldi. Amerika matbuoti mundaq hisobladi. Jungo Amerikaning shirin oylari oxirlashdi. Shuning bilan shirin oylar degan so'zni hurmatli vatandoshim men 5-qatim yig'iz qoldim. Universal matbuotlar 6-oyning 30-kuni mundaq xabar qildi. Amerika Qo'shma Shtatlar Davlat Mahkamasi 29-kuni Tayvanga 1 milliard 400 million dollarlik harbiy qurol-yarog' va texnika sotib berishini tasdiqladi. Bu ish prezident Trump vazifaga o'tirgandan keyin tunji qatim Tayvanga qurol sotib berganlik ish deb qaraldi. Bu ish Jungoning qattiq noroziligini qo'zg'adi. Prezident Trumpning Tayvanga tunji qatim harbiy qurol-yarog' sotib berish to'g'risida Amerikaning simliq televiziyasi CNN 30-kuni xabar qilib mundaq ko'rsatdi. Prezident Trump bilan Rais Xi Jinpingning o'tirisi shirin oylarning oxirlashishiga ergishib, Amerika bilan Jungo o'tirisi munosabatda so'qoqchilik boshlandi. Maqola mundaq ko'rsatildi. Prezident Trump hukumati Beijingni g'azablantiradigan bir qator bayonotlarni e'lon qildi. Bu hukumat Jungoga nisbatan butunlay yüz o'rgan bo'ldi. 2 darajadan tashqari davlatning munosabati so'qoqlashgan bo'ldi. Maqolada bunday ko'rsatildi. Bir hafta ichida 1 milliard 400 million dollarlik harbiy qurol-yarog'ni Tayvanga sotib berish bekitildi. Jungo dunyo bo'yicha eng og'ir odam savdosi qiladigan davlat deb ko'rsatildi. O'xshashda Chavshan bilan bordi keldi qiladigan Jungoning bir bankisiga, Dandong bankisiga embargo yurgizildi. Maqolada bunday ko'rsatildi. 4-oyda Ko'lbiyi oromgohida uchrashgandan beri Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump bilan Rais Xi Jinpingning do'stligi odatdan tashqari bir do'stlik bo'lib kelgan. Prezident Trump Xi Jinping pek yaxshi odam degan edi. Maqolada bunday ko'rsatildi. Chavshan masalasini bartaraf qilishda Xi Jinpingning yordamiga erishish uchun prezident Trump hukumati boshqa sohalarda Jungoga bosim ishlatishni azaytgan edi. Lekin 6-oyning 21-kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Trump Twitterda xat qoldirib, Jungoning Chavshanni cheklashda ko'rsatgan tirishchanliklari unum bermadi deb ko'rsatdi. Sydney Xalqaro tadqiqot o'rnining Avstraliya Sydney Xalqaro tadqiqot o'rnining tadqiqotchisi Ivan Graham mundaq dedi. To'liq muqimlashgan bir hodisa. Bog'chada uchrashgandan keyin, masalan, prezident Trump bilan Rais Xi Jinping Florida shtati Ko'lbiyi oromgohida uchrashgandan keyinki shirin oyning oxirlashganligini ko'rsatib turibdi, dedi Graham. Avstraliya. New York vaqt gazeti mundaq ko'rsatdi. Tayvanga harbiy qurol-yarog' sotib berish prezident Trump bilan Rais Xi Jinpingning o'tirisida shirin oylarning oyoqlashganligining eng ro'shan dalilidir. Prezident Trump o'tgan hafta mundaq ko'rsatdi. Jungoning Chavshanga bosim ishiltish yetarlik bo'lmadi. Amaldorlar mundaq dedi. Amerika-Jungo munosabatining boshqa taraflarida prezident Trump undaq yüz xatir qilib ketmaydi. Masalan, Tayvan masalasida. Amerika-Jungo munosabatining boshqa taraflarida diqqat hurmatli vatandoshim, prezident Trump undaq yüz xatir qilib ketmaydi. Masalan, Tayvan masalasida. Albright Toshko'ri guruhining oliy rahbari Erik Altebek mundaq ko'rsatdi. Amerika Qo'shma Shtatlarining Jungoga qaratgan
Amerika Qo'shma Shtatlarining Jungoga qaratgan bir qator harakatlari Prezident Trampning Germaniyada o'tkaziladigan 20 davlat guruhi yig'inida Rais Xi Jinping bilan ko'rishdi. Bir hafta burun o'tirg'i chiqdi. Prezident Tramp hukumati balki Beijing xotirjam holda halqalik masalalarda Prezident Tramp hukumatini sinab baxtuq deydiganligini es qildi. Angliya qo'g'dash gazeti to'rbeti kuni 30-kuni maqola yozib mundaq ko'rsatdi. Washington Jungo bankasini embargo qilib Tayvanga harbiy qurol-yarog' sotib berdi. Demak, Amerika bilan Jungoning shirin oylari allaqachon oxirlashdi. Mutaxassislar mundaq dedi. Prezident Tramp va Oqsaroy Beijingdan taqata tashdi. Bu ishga harakat Oqsaroyning cho'nqur o'yinib Jungoga bergan javobidir. Washingtonda Jungoshunos Bill Bishop mundaq dedi. Amerika Jungo munosabati yangi bir bosqichga kirdi. Texmi mushaqqatlik eg'ir bosqichga kirdi. İki davlat munosabati texmi ko'p surkilishni boshdan ko'chirildi deb ko'rsatdi Bishop.